Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilar. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on arzonchilar o'pkin. Akalar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turib, bittadan like bosib, tirs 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 bomba turasiz, xudo xolasa. Qo'chqorlarni mashalloh marjonlaridan munchog'i bor, toza hisori элитной kashtan variantlaridan olib keldim, xudo xolasa. Siz kanalingizga chiqmay qo'ydim, xudo xolasa bugun chiqamanki, o'sha xaridorlarimiz bunday qo'ylarni ko'rmagan, lol qoladi bunaqa narxni eshitib, xudo xolasa. Bitta narx qo'yaman, odam jinni bo'lib qoladi bu narxni eshitib deyaptilar, xudo xolasa. Qo'chqorlarda haqiqiy marjon zo'rlarni olib keldim deb O'zbek ham chaqirlar. Nima gap, tinchmisiz? Sonlar yaxshi bundan kelgan. Yo'qolib ketdik o'zi ham. Ancha chiqmay qo'ydi qiz. Qanaqalardan kelgan bunga qo'ylardi? Bugungi xudo xohlasa Arashan порода dan 3 ta chiqaramiz. 4 ta kashtan qo'chqorimiz bor. Aka, Arashanmi, Hisorim bu? Bu kashtan. Bu kashtan. Qirg'iz kashtan qo'chqor, ha. Qirg'iz kashtan. Mashalloh. Qo'yni qarang, o'zi to'laydigan variant. Qo'y bunaqa qo'y ko'rmaganman. O'zim ham ko'rmaganman bunaqa qo'yni. Voy mashalloh. Hamma yo'g'i kelishgan. Bunaqa qo'ylarni qiyomonlar deb kelyapsiz, qo'ylarni haqiqatdan zo'rlardan kelyapti. Uyasizni qo'ldan kelgancha. Mashalloh, xudo xolasa zo'rlaridan o'ta udar легендарный variantlaridan olib ko'paytirib yuraman. Dumbani qaranglar, mashalloh. Dumbaga shunaqa qilib like bosib qo'ying. Dumba Xudo ham xolasa pichilib ketadigan dumbadan emas, mana bel bilan baravar. Bel bilan baravar, mashalloh. Sovliq zo'ridan bo'lsa, qo'shib bolasini olaman degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa qo'yimiz o'ta zo'r haqiqiy легендарный variantida. Tozasidan, zo'ridan, haqiqiy udar xudo xolasa ko'paytirib, sovlig'im bor, qo'shib bolasini olaman degan obunachilarimiz uchun Oldini mana. Qarang, bir to'shini bir ko'rsatib o'tib keting, qo'yni qarang. Oldi To'shini kengliklari qaranglar. Ham o'ta dahshat. Voy mashalloh. Mashalloh. Haqiqiy zo'ridan. Xudo xolasa adashib qo'ydi, halinga olib bormabsiz-da, haligini oldi, stavkaga olib bormabsiz-da bu qo'yni. Endi biz unaqa narsaga toqatimiz yo'q, Toqatimiz yo'q. Ha. Xudo xolasa lekin qo'yimiz bor-u. Tozasidan haqiqatdan zo'r ekan. Элитный variant. Элитный variantidan xudo xolasa toza simjum mana, xudo xolasa mana ancha mana ancha juni yo'q. Bir qarish bir qarish. Xudo xolasa qo'yimiz o'ta zo'r haqiqiy легендарный kashtan variantidan olaman. Zo'ridan bo'lsin, sovlig'imni ham zo'ridan qo'shib bolasini olaman degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa akalar shoshilib qolamiz. Yashi ham o'ta marjon. Qani? 4 tish. 4 tish. 4 tish mana. Mana obunachilar dana To'rtta 4 tish. Marjon. To'rtta xudo xohlasa. Tayyor. Sovlig'laring bo'lsa qo'shib bolani olaman degan obunachilarimiz uchun. Xudo xohlasa. Olib kelingchi metrcha o'lchaylikchi bo'ylarini bir. 97. 97. Xudo xohlasa qo'yimiz o'ta zo'r ekan. Olib kelingchi uzunligini ham o'lchaylik. Mana obunachilar. Metr. 1 metr. 1 metr. Xudo xohlasa o'ta uzoq. Чисто. Чистый hisori toza kashtan variantida olaman degan obunachilarimiz uchun mana qo'y. Mana liniya, mana zot deydi-yu. Tozasida haqiqiy xudo xohlasa zo'ridan. Toza qo'chqor olaman degan ishqiboz bo'lsa, adash narx qancha buni? Narxi qo'lida qaytaman. Oxirisini aytib qo'yagan. 1300 dollarga Buxorogacha yetkazib beraman. 1300 dollar. Xayri bormi telefon qilsa? Vodiy ichi Toshkentlarga bo'lsa xayrini qilib beraman. Xayri bor ha. 1300 dollar obunachi telefon qilsalaring ozgina xayriga o'tib beradilar, xudo xolasa. Lekin qo'yimiz 2000 ga ham arziydi. Tozasidan haqiqiy zo'r xudo xolasa 1300 dollar mana ishqiboz bo'lsa shoshilib qolamiz. Xudo xolasa bunaqa narxda bunaqa toza kashtan hisori qo'y topa olmaysizlar. Ay mashalloh. Qo'chqordi haqiqiy zo'rlardan kelibdi ya bugunga. Bugungi o'ta tozalaridan keldi. Haqiqiy original variantidan olib ko'paytirib yuraman degan obunachilarimiz uchun voy mashalloh kashtanlarni qaranglar. Xudo xolasa tozalardan bunaqalar qaydan topib kelaverasiz bir pasda? Bunaqa qo'y tovush ham oson bo'lmayapti. Oson bo'lmayapti, xudo xolasa. Qo'yni qaranglar. Haqiqiy tozasidan. Yashini qarang-da. Yash qanaqa 6 tami tishi? Ikki tish. Ikki tish. Voy mashalloh. Ikkita ekan tishi obunachilar. Tozasidan, haqiqiy zo'ridan. Mana liniya, mana zot deydi-yu, shunaqa variantida. Qo'yni qarang. Haqiqiy udor. Voy mashalloh, mana zo'r. Mana liniya, mana zot deydi-yu, haqiqiy udor чистый variantidan. Old go'hralarni ham qaranglar, to'shlarini ham qaranglar, yuzlarini qaranglar. Simjilligini qaranglar. Like bosing, tamom mana obunachilar. Xudo xolasa tozasidan dumbani qaranglar. Voy mashalloh. Mana qo'chqor. Mana liniya. Mana zot. Xudo xolasa haqiqiy tozasidan olib, ko'paytirib zot qilib olaman. Sog'lig'im bor degan akalarimiz uchun. Haligi qo'ydi, olib chiqmadingiz qaytarib yana? Yo'q, umuman. Birinchidan o'sha o'zi ekan. Emas, bu undan sal kichikroq, uni ukasi bu. Uni ukasi. Xudo xolasa qo'yimiz o'ta zo'r ekan lekin. O'ta. Красота qo'chqor. Красота. Uzunligini ham qaranglar. Tozasidan, haqiqiy zo'ridan. Aytgancha o'lchaylash bo'ylari Jasur. 94. 94. Uzunligi. Uzunligi 98 metr aka. 1 metr. 1 metr. 1 metr. Voy mashalloh. Mana akalar, 1 metrlik qo'chqor kashtanidan. Tozasidan xudo xolasa sifatlari zo'r, haqiqiy udor qitmiridan, haqiqiy legendarniy variantidan. Zotga tavsiya qilib qolamiz, obunachi shoshilib qolamiz. Qancha beramiz buni oxir narxi? Buni oxiri narxi 1100 ga beramiz. Xayri bormi telefon qilsa? Vodiy ichi Toshkent zonalar bo'lsa, xayrini qilib beramiz. Xayri bor a. Xudo xolasa $1100 obunachilar telefon qilsalar ozgina xayriga o'tib beradilar. Lekin qo'yimiz arziydi. Puliga arziydigan variantida obunachilar shoshilib qolamiz. Xudo xolasa bunaqa narxlar, bunaqa qo'y topa olmaysiz. Xudo xolasa qo'yni toza haqiqiy ideal variantidan. Originalidan legendarniy variantlardan. Bunaqa qo'y ayda-bayda yo'q variantidan. Kamdan kam keladi obunachilar shoshilib qolamiz. Xudo xolasa. Bu junam mana toza simjun. Toza simjun. Bundan keyin partiyalar bormi yana? Bundan keyin ham bor, 3-4 partiya qo'yimiz bor hali adash. Ketdik. Men kashtan qo'y boqmayman, men arashan qo'y boqaman degan akalarimiz uchun mana obunachilar, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga tozasidan xudo xolasa arashanni oq yuz variantidan xudo xolasa zo'ridan olaman degan ishqibozi bo'lsa mana akalar. Haqiqiy liniya dumbalarini qaranglar, dumba razrezlarini qaranglar mana. Tek qisishgan variantlaridan akalar. Haqiqiy udor legendarniy varianti. Aka tish qanaqa buni? 4 ta. Tish 4 tami? 4 tish mana rosa 4 taga chiqqan. Jonivorimiz. Tish 4 ta xudo xolasa mana. Oyoqlari ham o'ta uzun mana, oq yuz mana. Taglari ham oq mana, oq yuz toza arashan liniyaligidan so'ragan akalarimiz uchun mana oq quloq, oq tumshuq shved deydi-yu, shunaqa variantda. Haqiqiy udor legendarniy variantda. Zot qilib ko'paytirib yuraman. Qitmiridan kerak degan akalarimiz uchun mana akalar. Tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa bunaqa narxda bunaqa qo'y ayda-bayda yo'q variant. Topa olmaysiz. Umuman qidirib yurib ham topa olmaysiz. Javob beraman. Qo'ylarni haqiqatan zo'ridan. Bor. Har bir zamonda chiqib qoladi-yu, $1000 dan oshiq bo'ladi. Lekin bizda $1000 dan pastda bo'ladi, ha? Bu bugun $1000 dan pastda qo'yamiz. $1000 dan pastda bo'ladi, ya. Nima bo'lsa bo'lsin bugun bo'lsa. Xudo xolasa qo'yimiz o'ta zo'r, haqiqiy legendarniy variant ekan. Lekin o'lchab qo'yilish bo'ylari ham bir buni 96. 96. Uzunluğu. Uzunluğu ham 1 metr. 1 metr. 1 metr variantidan olaman degan akalarimiz uchun, lekin qo'yimiz toza ekan. Haqiqiy udor legendarniy variant ekan. Kilogramlari ham zo'r. 118 kilo. 118 kilogram. 118 kilo. 118 kilo. Ama hali semirishda qo'ymadi. Hali semirishda, xudo xolasa. Rosa bo'shadi. Rosa bo'shadi. Qancha beramiz buni? Buni oxiri $8 ga Buxorogacha yetkazib bering. Xayri bormi? Endi vodiy ichlari, Toshkentlar bo'lsa, xayri bor, ha? Xayri bor, obunachilar. Toshkentgacha bo'lsa xayri bor, xudo xolasa. Undan u yog'iga $8 ga olib borib beriladi. Lekin qo'yimiz arziydi. Obunachilar shoshilib qolamiz. Xudo xolasa bunaqa narxda bunaqa qo'chqor topa olmaysizlar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga arashan so'ragan akalarimiz uchun qo'chqorni xudo xolasa Легендарный variantidan so'mga chiqar degan akalarimiz uchun mana xudo xohlasa so'mlik variantlariga ham yetib keldik obunachilar. So'mda chiqadi, xudo xohlasa. So'mda chiqadi, so'mda ham xudo xohlasa bitta qo'y narxida chiqadi. Bitta qo'y narxida. Bitta qo'yni narxida chiqadi. Xudo xohlasa akalar. Tozasidan so'ragan akalarimiz uchun. Aka, tish qanaqa bo'lardi? Tish to'rtinchisiga yorg'an ikkovi. Ikkosi ham to'rt tishtanga harakat, a? Ha. Xudo xohlasa o'ta zo'r ekan. Raqib haydab yuboringchi, qo'yib yuboringchi. Mana obunachilar. Xudo xohlasa toza variantlarda элитный arashanlardan so'ragan obunachilarimiz uchun o'ta zo'r haqiqiy zo'rlardan. Mana akalar, qo'ylarni qaranglar, sifatlarini. O'ta zo'r haqiqiy легендарный arashan qo'chqor boqaman degan akalarimiz uchun toza variantlarni. Yuzlarini qaranglar, mana o'ta дерзкий variantlarini. Haqiqiy udor zot qilib ko'paytirib yuraman degan hoji bolalarimiz uchun tavsiya qilib qolamiz akalar. Xudo xohlasa qo'ylarimiz zo'r aka. Aka, narxi buni. Narxi dangal aytay. Dangal gapiring. 8 7,5 emas. Ha, 7,5 milliondan ham emas. 7,5 emas. 14,5 millionga Buxorogacha yetkazib. 14,5 millionga ikkalasi. Ikkovi. Bir yerga bo'lsa 14,5 millionga yetkazib. Buncha arzon. Bir bo'lsin, bomba bo'lsin. 14,5 million so'm. Ha, 14,5 million. Xudo xohlasa obunachilar shoshilib qolamiz. 14,5 million so'm ishqibozi bo'lsa shoshilib qolamiz. Aka, bunga parchalar bormi yana? Bor, buni bo'yini aytib ketaylik. Aha. Biri buni 93, buni 90, 90 plyusga olishaveradi. Buniki 93, buniki 90. Hurmatli obunachilar, ketdik keyingi parchalarga.